Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Buyuk Germaniya devori. Borussiya Chempionlar Ligasi yarim finaldan o'rin olgan PSG'ga qarshi ikkinchi o'yinda ham g'alaba qozonib, 11 yil deganda ilk bor yana finalga yo'l oldi. Ushbu o'yinning eng yaxshi futbolchisi asalarilarning sardori Mams Hummels bo'ldi. U deyarli barcha duellarda g'alaba qozonib, 2 marta blok qo'ydi. Shu bilan birga uchrashuvdagi yagona golni ham aynan germaniyalik himoyachi urishga muvaffaq bo'ldi. Ayniqsa 35 yoshli himoyachining Kylian Mbappe zarba berayotgan paytda to'pni surib yuborgani ancha yillar eslanadigan holat bo'ldi. Hummelsdan tashqari o'yin qahramonlaridan biri bu Gregor Kobel edi. Shvetsiyalik futbolchi 5 ta sef amalga oshirib, 2 marta jamoasini muqarrar goldan qutqarib qoldi. Hummels 11 yil oldin finalda ishtirok etgan, o'shanda Bavariya 2-1 hisobida zafar quchgandi. Bu safar ham Germaniya jamoalari o'zaro to'qnash kelishi mumkin. Buning uchun Thomas Tuchel shogirdlari Real to'sig'idan o'tishi kerak bo'ladi. Omadsiz PSG. Chempionlar Ligasida mavsum o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Yarim finaldan o'rin olgan so'nggi uchrashuvlardan biri PSG Borussiya bellashuvida mehmonlarning yagona goli o'yinga nuqta qo'ydi. Eng qizig'i asalarilarga buning uchun atiga bir dona aniq zarba kerak bo'ldi. Luis Enrique shogirdlari esa o'yin davomida 30 marta Kabel darvozasi tomon to'pni yo'lladi. Shulardan 5 ta aniq va shvetsiyalik posbon bularning barchasini qaytardi. Agar futbolda hisob XG'ga qarab belgilanganida bugun mezbonlar 3 ta gol urishi kerak edi. Eng ko'p vaziyatlardan foydalana olmagan o'yinchi bu Gonsalo Ramosdir. U kecha bemalol dublni rasmiylashtirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promokodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Mbappe mag'lubiyatdan so'ng nimalar dedi? PSG hujumchisi Kylian Mbappe yarim finalda Dortmundning Borussiyasidan mag'lub bo'lganidan so'ng jamoaning joriy mavsumdagi Chempionlar Ligasidagi natijalarini sarhisob qildi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, PSG'ning yosh futbolchilar bilan yangi loyihasini hisobga olsak, menimcha hammasi yomon emas. PSG'da biz doimo g'alaba qozonishni xohlaymiz, biz xafamiz. Yana aytaman, Fransiya Kubogini yutishimiz kerak, keyingi mavsumni sarhisob qilamiz deya Mbappe'dan iqtibos keltiradi Le Coupe. PSG prezidenti: yaxshirog'iga loyiq edik, futbol ba'zan shunday adolatsiz. PSG prezidenti Nosir Al-Xelaifi Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finalda Borussiyadan uchralgan mag'lubiyatdan so'ng o'z fikrlarini bildirdi. Natijadan juda xafamiz, bundan yaxshisiga loyiq edik. 4 bor ustun va to'singa zarba berdik. O'tgan haftada 2 marta to'p shunchaki darvozaga kirmadi. Futbolchilar va murabbiylar qo'llaridan kelganini qilishdi. Dortmund klubini tabriklayman. Finalga chiqamiz deb o'ylagandik, o'zimiz va muxlislar uchun xafa bo'ldik. Yevropadagi eng yaxshi jamoa bilan faxrlanaman. 5 yil ichida 3 marta yarim finalga chiqdik. Ammo bu bizning maqsadimiz emas. Maqsadimiz final. Bu futbol va u ba'zida adolatsizdir, lekin buni qabul qilamiz, dedi Al-Xelaifi. Terzich: finalga bo'lgan ishonch allaqachon paydo bo'lgan edi. Borussiya ustozi Edin Terzich yarim finaldagi natijaga baho berdi. Finalga bo'lgan ishonch allaqachon paydo bo'lgan edi. Biz bu haqida ilk bor Eindhovendagi birinchi o'yin oldidan gapirgan edik. Londonga yo'l qisqa, ko'pchilik biroz hayratda qolgan edi. Har bir o'yinda biz kuchayib bordik. O'tgan yili yarim finalda o'ynagan Milanni qaysidir nuqtada mag'lub etdik. Agar siz yarim finaldan o'tsangiz, bu o'z-o'zidan sodir bo'lmagan. Biz odamlarning e'tiborida uzoq qoladigan jamoa bo'lishni xohladik. Londonga yo'l aql bovar qilmas bo'ldi, dedi murabbiy. Enrique: futbol ba'zida juda adolatsiz. PSG ustozi Luis Enrique jamoasi Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finalda PSG'dan mag'lub bo'lgach fikr bildirdi. Uning aytishicha, ular 6 marta darvoza to'siniga zarba berib, o'z imkoniyatlari bilan umumiy hisobda g'alaba qozona olmaganlari aql bovar qilmaydi. Natija shunday bo'lsa, ha, albatta qiyin o'yin deyish mumkin. O'ylaymanki, qiyin o'yin bo'ldi, lekin rostini aytsam, biz o'yinda g'alaba qozonishga loyiq edik deb o'yladim.
Biz 31 ta zarba berdik va kamida 6 marta darvoza to'siniga zarba berdik va gol ura olmadik. Bu aql bovar qilmaydigan narsa. Futbol ba'zida juda adolatsiz dedi Enrike. Tuxel Realning imkoniyatlarini yuqori baholadi. Thomas Tuchel Bavariya va Realning Chempionlar Ligasi o'yinidagi imkoniyatlarini baholadi. Madridliklar chorshanba kuni Chempionlar Ligasining 2/yarim finalda Bavariyani qabul qiladi. Barcha tayyorgarlik o'yin mazmuniga qaratildi. Biz Real Madrid afsonasi haqida gapirmadik. Bu g'alaba qozonish eng qiyin stadionlardan biri, ammo buning iloji yo'q degani emas. Birinchi o'yinni juda yaxshi o'tkazdik, afsuski g'alaba qozona olmadik. Ular hozir o'z uylarida o'ynashayotganini hisobga olsak, ehtimol 51% ni Real Madrid foydasiga berarman. Bu dunyoning eng katta klublaridan biri ekanligi aniq. Biz ham Yevropaning katta klubimiz. Shuning uchun bu ajoyib o'yin bo'ladi, dedi Tuchel. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.